Yozuvchi Stiven King haqidagi qiziqarli faktlar. Qo'rqinchli asarlar qiroli bo'lishdan oldin King rok guruh tarkibida bo'lib, shuning ortidan tirikchilik qilgan. King o'z karyerasining boshida qo'rqinchli asarlari bilan tanilgan adib Govard Lovecraft asarlarini berilib o'qigan. Aniqki, Kingning mualliflik uslubiga Lovecraft asarlari ta'sir ko'rsatgan. Adib o'z asarlari orasida u romanini eng ko'p yaxshi ko'radi. Yozuvchining eng hayratomuz odati u uyali telefon ishlatmasligi bo'lsa kerak. Smartfonlarga bo'lgan barcha nafratini King Mobilnik romanida aks ettirgan. King asarlarining aksariyatida voqealar uning o'zi tug'ilgan Men shtatida bo'lib o'tadi. Adibning o'zi da'vo qilishicha, bu Amerikaning eng sirli shtatidir. Garchi u qo'rqinchli asarlar quroli deya e'tirof etilsa-da, King bir qator fobiyalarga ega. Yozuvchi 13 sonidan shunchalik qo'rqadiki, qoralama ustida ishlayotib, bu sahifada umuman to'xtamaydi. Bundan tashqari, mazkur adib uchishdan qo'rqadi. King kuniga kamida 2000 ta so'z yozadi. Uning ta'kidlashicha, bu nafaqat uning samaradorligini oshiradi, balki ijodiy tanazzuldan ham saqlab qoladi. Uning bir qancha romanlari Gollivud rejissyorlari tomonidan ekranlashtirilgan.